Guten Tag, liebe Deutschlernende. Wir setzen fort, mit Ihnen Deutsch weiter zu lernen. Assalomu alaykum, nemis tili o'rganuvchilar. Sizlar bilan nemis tilini o'rganishda davom etamiz. Unser heutiges Thema lautet: Ich möchte was essen, Onkel Harry. Bugungi mavzuyimiz men nimadir yemoqchiman, Harry amaki deb nomlanadi. Hören, tinglab tushunish qismida siz bilan Gespräch über Vorlieben beim Essen, ovqatlanish paytida afzal ko'radigan narsalar haqida suhbatni eshitamiz. Sprechen, gapirish ko'nikmasida über Essgewohnheiten sprechen, ovqatlanish odatlari haqida gaplashamiz. Ich esse gern Müsli zum Frühstück. Men nonushtaga musli yeyishni yaxshi ko'raman. Musli deganimiz bu yorma, nonushta paytida turli xil yormalarni sut bilan tayyorlab yeyish mumkin. Beim Essen, ovqat paytida. Möchten Sie Kaffee oder Tee? Kofe xohlaysizmi yoki choy? Lesen, o'qish ko'nikmasida siz bilan komik, rasmli matn yoki hikoyani o'qiymiz. Wortfeld, yangi so'zlar qatorimiz Lebensmittel und Speisen, oziq-ovqat va taomlarga oid bo'ladi. Grammatik qismda siz bilan mögen, möchten fe'llarini tuslanishini o'rganamiz. Ot plus ot shaklida qo'shma otlarni yasashni ham ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi topshirig'imizga keladigan bo'lsak, sehen Sie das Foto an. Rasmga qarang. Was haben Sie im Kühlschrank? Sizning muzlatgichingizda nima bor? Hilfe finden Sie im Bildlexikon oder im Wörterbuch. Yordamni rasmli lug'atimiz yoki lug'at kitobimizdan foydalanib topsak bo'ladi. E'tibor beramiz. Pastda 4 ta ustun turibdi. Immer yoki fast immer. Doimo yoki deyarli, har doim degan ma'noni bildiradi. Bu tepadagi savolimizga tegishli, ya'ni sizning muzlatgichingizda doim nima bor? Oft, ko'pincha, manchmal, ba'zan, nie, hech qachon, fast nie esa deyarli hech qachon. Javob berayotgan paytingizda mana pastda milkni berib qo'yibdi. Demak, fast immer. Doim sut bo'lar ekan muzlatgichida. Gap shaklida oladigan bo'lsak, ich habe immer Milch im Kühlschrank. Meni muzlatgichimda doim sut bo'ladi. Ko'pincha nima bo'lishi mumkin? Masalan, ich habe oft Fleisch im Kühlschrank. Ko'pincha muzlatgichimda go'sht bo'ladi. Ich habe manchmal Fisch im Kühlschrank. Ba'zan muzlatgichimda baliq bo'ladi deb misol keltiryapmiz xolos. Sizni xolodilnigingizda masalan nima bo'lmasligi mumkin degan narsaga o'zingiz ham aytishingiz mumkin. Ich habe nie Kartoffel im Kühlschrank. Xolodilnigimda, muzlatgichimda hech qachon kartoshka bo'lmaydi. Yoki kartoshka xolodilnikda saqlanmaydi. Keyingi sahifamiz tinglab tushunish Hörverstehen ekan. Topshirig'imiz quyidagicha. Was ist richtig? Nima to'g'ri? Hören Sie und kreuzen Sie an. Tinglang va belgilang. Eshitib olamiz, keyin javobni belgilaymiz. Lektion 9. Ich möchte was essen, Onkel Harry. Aufgabe 2. Gute Nacht, Tim. Gute Nacht. Onkel Harry, Ja? wann kommt Mama? Morgen früh. So, jetzt schläfst du aber. Gute Nacht. Gute Nacht. Onkel Harry, Ja? ich möchte was essen. Was? Jetzt noch? Ja, ich hab so Hunger. Na gut, dann komm.
So, mal sehen. Möchtest du ein Schinkenbrot? Nein, Schinken mag ich nicht. Möchtest du ein Käsebrot? Bäh, Käse. Käse mag ich auch nicht. Käse magst du auch nicht? Ja. Was magst du denn? Schokolade. Tut mir leid. Ich habe keine Schokolade. Ich möchte aber Schokolade. Du, warte mal, Tim. Hier ist noch ein Stück Kuchen. Möchtest du das haben? Ja, ich liebe Kuchen. Na, so ein Glück. Audio materialni tinglab oldik. Demak, bizda suhbatda Harry amaki bilan Tim o'rtasidagi suhbat ketyapti. Mana birinchisida javobni belgilab qo'yishibdi. Tim had hunger. Tim och. Ya'ni och qolgan degan ma'noda aytilyapti. Tim had durst. Tim chanqagan. Demak, Tim nimadir yemoqchi bo'ldi. Shuning uchun biz hunger degan javobni olyapmiz. Tim mag. Tim yoqtiradi. So'zlarning oldiga kaynni qo'yadigan bo'lsak, yoqtirmaydi degan tarjimada ketadi. Masalan, Tim mag keinen Schinken. Tim hech qanaqa vetchina yoki salani yoqtirmaydi. Tim mag keinen Käse. Pishloqni yoqtirmaydi. Tim mag keine Schokolade. Demak, biz taklifni eshitdik Onkel Harry tomonidan. Timga sala yoki pishloqli non yeyishni taklif qilindi, lekin Tim bularni ikkalasini yoqtirmasligini aytdi. Demak, u shokoladni yoqtiraman dedi. Onkel Harry had keinen Schinken. Onkel Harryda sala yo'q. Onkel Harry had keinen Käse. Onkel Harryda pishloq yo'q. Onkel Harry had keine Schokolade. Onkel Harryda shokoladlar yo'q. Demak, taklifda sala bilan pishloq bor edi. Onkel Harryda afsuski shokolad yo'q edi. Tim isst. Tim yeydi. Schinkenbrot, salali non, Käsebrot pishloqli non, ein Stück Kuchen, bir bo'lak pirog. Audio material bo'yicha Tim tanlagan narsa yoki xolodilnikda muzlatgichda bori bu bir bo'lak pirog edi. Shuning uchun bu javobni belgilaymiz. Bugungi mavzuyimiz uchun mana yangi so'zlarni ko'rib turibsiz. Die Kartoffel, kartoshka. Die Schokolade, shokolad. Der Kuchen, pirog. Die Suppe, sho'rva. Der Apfel, olma. Der Tee, choy. Der Braten, go'sht, qovurilgan, pishirilgan go'sht. Das Brot, non. Die Orange, apelsin. Die Milch, sut. Die Butter, sariyog'. Der Fisch, baliq. Die Tomate, pomidor. Der Salat, salat bargi. Der Käse, pishloq. Der Schinken, vetchina, sala. Uchinchi topshirig'imiz. Was essen Sie gern zum Frühstück? Siz nonushtaga nima yeyishni yoqtirasiz? Topshiriqda siz o'zingiz sherigingiz bilan intervyu qilar ekansiz va o'zingizga qaydlar qilib borasiz. Ich degan joyda, demak, o'zingiz haqingizda was nima, van qachon. Nimani qachon yeyishingiz va sizni sherigingiz nimani qachon yeydi. Misol uchun in der Woche, haftada, hafta davomida, von Montag bis Freitag, dushanbadan jumagacha, am Wochenende, hafta oxirida, das bedeutet Samstag und Sonntag. Shanba va yakshanba kunlari nima yeyishini bir-biringizdan intervyu qilib olishingiz mumkin. Mana pastda misol kelyapti. Was isst du gern zum Frühstück? Nonushtaga nima yeyishni yaxshi ko'rasan? Käsebrötchen, pishloqli bulg'uchka.
Und du? Senchi? Ich mag keinen Käse, aber Müsli esse ich sehr gern. Men pishloqni umuman yoqtirmayman, lekin yormani judayam yoqtiraman. Und wann frühstückst du? Qachon nonushta qilasan? In der Woche frühstücke ich schon um 6. Hafta davomida 6da, aber am Sonntag frühstücke ich oft erst um 11. Lekin yakshanba kuni ko'pincha 11da nonushta qilaman. Siz ham shunday misollarga o'xshatib turib o'zingizni misollaringizni aytishingiz mumkin. Ya'ni dushanba, seshanba kunlarini ishlatib alohida gapirsangiz ko'proq gapirasiz va o'z so'z boyligingizni ham amalda qo'llab ko'rasiz. Grammatik qismimizda mögen fe'li kelyapti. Mögen bu yoqtirmoq degan ma'noni anglatadi. Birlikda tuslagan paytimizda hozirgi zamonda ich mag, ya'ni men yoqtiraman. Du magst, sen yoqtirasan. Es mag, u yoqtiradi. Essen fe'lini esa ma'lumot uchun to'rtburchakda berib qo'yishyapti. Ya'ni bu ham kuchli fe'l bo'lganligi uchun o'zagi ikkinchi, uchinchi shaxs birlikda i ga o'zgarib ketadi. Ich esse, men yeyman. Du isst, sen yeysan. Sie isst, u yeydi. Yoki bo'lmasa ovqatlanmoq degan ma'noda olishingiz mumkin. Men ovqatlanaman, sen ovqatlanasan, u ovqatlanadi degan ma'noda. Davom etamiz. 4-topshirig'imiz Eine Einladung. Taklifnoma. Lesen Sie den Comic, beantworten Sie die Fragen, was meinen Sie? Rasmli matnni yoki jadvalni deymizmi, shu matnli yoki rasmli tekstni o'qiymiz. Birinchi rasmimizda Fridolin und Paula. Fridolin va Paula, die Einladung. Taklifnoma. Bitte sehr. Siz biror nimani taqdim qilayotgan paytingizda marhamat qiling deb uzatar ekansiz. Kutib oluvchi esa oh, vielen Dank. Oh, katta rahmat. Was ist das? Bu nima? Das ist Wurstsuppe. Mögen Sie Wurstsuppe? Bu kalbasali sho'rva. Siz kalbasali sho'rvani yoqtirasizmi? Ich weiß nicht. Men bilmadim. 4-rasmimizda Guten Appetit. Yoqimli ishtaha. Danke ebenfalls. Rahmat sizga ham yoki danke gleichfalls deganimiz ham sizga ham degan ma'noni bildiradi. Mana 5-rasmimizda Fridolinning ahvolini ko'rdik va 6-rasm. Möchten Sie noch etwas Wurstsuppe? Yana biroz kalbasali sho'rva xohlaysizmi? Nein, danke. Yo'q, rahmat. 7-rasmimiz Möchten Sie einen Kaffee? Kofe xohlaysizmi? Oh ja, bitte. Ha, iltimos. Tomatenkafe oder Kartoffelkafe? Pomidorli kofemi yoki kartoshkali kofe? Demak, bu aslida bizda qo'shma otlarni yasash uchun misollar. Pastda Kent Fridolin Wurstsuppe degan savol kelyapti. Fridolin kalbasali sho'rvani bilarmidi? Wie schmeckt die Suppe? Sho'rvaning ta'mi qanday? Trinkt Fridolin einen Kaffee? Fridolin kofe ichadimi? Ko'rib turibsiz. Bularga endi o'zingiz javob bersangiz bo'ladi. Grammatika qismida endi möchten fe'li kelyapti. Bu ham yoqtirmoq degan ma'noni bildiradi. Asosan fe'llar bilan ishlatiladi. Yordamchi fe'l sifatida esa bu bilan asosiy fe'l qo'llanishi kerak. Ich möchte men yoqtiraman. Du möchtest sen yoqtirasan. Sie möchte u yoqtiradi. Yana bir bor matnni o'qing va tushib qolgan javoblarni davom ettiring deyapti. Biz muloqotimiz uchun juda yaxshi
o'rgansak bo'ladi buni. Bitte sehr, marhamat. O, vielen Dank. Katta rahmat. Guten Appetit, yoqimli ishtaha degan paytda biz mana o'sha matnda ham ko'rdik. Danke ebenfalls. Rahmat sizga ham degan ma'nodagisini ishlatdik. Möchten Sie noch etwas Wurstsuppe? Yana biroz xohlaysizmi sho'rvadan dedi. Nein, danke. Yo'q, rahmat deyildi. Möchten Sie einen Kaffee? Kofe xohlaysizmi? Oh ja, bitte. Ha, iltimos. Kartoffeleis und Orangenbraten. Kartoshkali muzqaymoq yoki apelsinli qovurdoq. Demak, bu yerda ko'rib turibsizki, biz siz bilan hozir qo'shma otlarni yasalishini o'rganamiz. Grammatik qismida ko'rib turganingizdek, das Schinkenbrot. Pishloqli non degan so'zimiz kelyapti. Pishloq so'zimiz mana Muskorot der Schinken. Brotimiz esa das Brot. Sredniy rod hisoblanadi. Biz qo'shma otlar yasayotgan paytda qo'shma otning eng oxirida kelgan so'zning artikli rodi butun ot uchun tanlab olinadi. Shuning uchun mana brot oxirida kelganligi uchun so'zni boshiga biz das artiklini qo'ydik. Ikkinchi misolda der Schokoladenkuchen, shokoladli pirog. Shokoladimiz женский rod. Die Schokolade bo'ladi. Kuchenimiz esa der Kuchen edi. Shuning uchun umumiy qo'shma otning artikli der hisoblanadi. Die Fischsuppe, baliqli sho'rva. Balig'imiz demak der Fisch, sho'rvamiz esa die Suppe, umumiy esa die Fischsuppe. Bizni qo'shma otlarimiz bir nechta otlardan tashkil topgan bo'lishi mumkin, faqatgina ikkita emas. Nemis tili eng uzun qo'shma otlar yasaladigan yoki ishlatiladigan til bo'lganligi uchun bizni so'zlarimiz tarkibida 10 ta bo'lishi mumkin, 15 ta so'zdan iborat qo'shma ot bo'lishi mumkin. Shuning uchun eng oxirdagi so'zni olib turib, butun so'z uchun o'shani artiklini, rodini ishlatamiz. Würfeln Sie und stellen Sie Ihre Speisekarte zusammen. Demak, shoshqol toshini otingda o'zingizni taomnomangizni birgalikda yarating deyapti. Demak, siz otgan toshlarda 1 bilan xohlasangiz mana bu yoqda 5 tushadigan bo'lsa, Käse Kuchen, pishloqli pirog yasalishi mumkin. Bu yerda biz otlarni yoki qo'shma otlarni yasashni o'rganyapmiz. Aslida bunday narsalar bo'lmasligi mumkin. Masalan, fish eyes, baliqli muzqaymoq. Demak, pastda berilgan was essen wir als Vorspeise, birinchisiga nima yeymiz desa, baliqli muzqaymoq deb aytilyapti. Laden Sie zwei Kursteilnehmerinnen zum Essen ein. Kursdagi ishtirokchilardan ikkitasini taklif qiling ovqatga deyilyapti. Ich koche heute Abend etwas. Bugun kechqurun nimadir tayyorlamoqchiman, pishirmoqchiman. Was kochst du denn? Nima pishirasan o'zi? Als Vorspeise essen wir. Birinchisiga yeymiz biz. Als Vorspeise mache ich Zwiebeleis. Birinchisiga piyozli muzqaymoq tayyorlayman. Vorspeise degani birinchi taom sifatida olsangiz bo'ladi. Als Hauptgericht, asosiy taom, bosh taom. Kommst du? Kelasanmi? Oh, das tut mir leid, ich habe leider doch keine Zeit. Oh, afsusdaman, afsuski, meni hech qanaqa vaqtim yo'q. Yoki ijobiy javob bermoqchi bo'lsangiz, ja, ich komme gern. Ha, bajonidil kelaman. Ko'rib turganingizdek, bugun siz bilan grammatik va muloqot qismida mana shu so'zlarni o'rgandik. Dastlab grammatik qismga e'tibor beradigan bo'lsa, ikkita fe'lning tuslanishini o'rgandik. Mögen va möchten. Mögen fe'li to'g'ridan to'g'ri biron kimsa yoki narsani yoqtirishga ishlatiladigan bo'lsa,
Möchten fe'li asosan biron bir ish harakatni bajarishni yoqtirish hisoblanadi. Masalan, ich mag Schokolade. Men shokoladni yaxshi ko'raman. Ich möchte Schokolade essen. Men shokolad yeyishni yaxshi ko'raman degan ma'noda. Qo'shma otlar yasalashimizda mana ot bilan otning qo'shilishida nimalar hosil bo'lishini siz bilan ko'rdik. Demak, so'zning oxirida kelgan ot butun so'z uchun rotni aniqlab beradi. Muloqot qismimizda siz bilan ovqatlanish odatlari haqida gaplashdik. Misol uchun bizda birinchi gapimizda Was isst du gern zum Frühstück? Nonushtaga nima yeyishni yoqtirasan? Wann frühstückst du? Qachon nonushta qilasan? Was essen wir als Vorspeise, Hauptgericht, Dessert? Birinchisiga, asosiysiga yoki desertga biz nima yeymiz? O'ng tomondagi jadvalda esa bunga mos javoblar turibdi. Ich esse gern Käsebrötchen zum Frühstück. Men pishloqli bulg'uchka yeyishni yaxshi ko'raman nonushtaga. Und du, senchi? Ich mag keinen Käse. Men hech qanaqa pishloqni yoqtirmayman. Aber Müsli esse ich gern, lekin yormani yeyishni juda ham yaxshi ko'raman. In der Woche frühstücke ich schon 6 Uhr. Hafta davomida soat 6 da nonushta qilaman. Am Wochenende Sonntag frühstücke ich oft erst 11. Hafta oxirida yoki yakshanbada men ko'pincha 11 da nonushta qilaman. Va 3-chi savolning javobi Als Vorspeise essen wir Suppe. Birinchisiga biz sho'rva ichamiz yoki suyuq ovqat yeymiz degan ma'noda. Pastdagi kichkina mavzuchamizda beim Essen ovqat paytida nimalar gaplashiladi? Masalan, möchten Sie einen Kaffee? Kofe xohlaysizmi? O ya, bitte. Ha, iltimos yoki ya gern. Ha, bajonidil. Möchten Sie noch etwas Suppe? Yana biroz sho'rva xohlaysizmi? Nein, danke. Yo'q, rahmat. Guten Appetit. Yoqimli ishtaha. Unga javob bergan paytimizda danke ebenfalls oder gleichfalls. Rahmat o'zingizga ham. Schmeckt sehr gut. Mazasi juda ham zo'r ekan. 3 ta nuqtaning o'rniga bironta ovqatning nomini qo'ysangiz bo'ladi. Das ist alles. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. E'tiboringiz uchun rahmat.